19 yanvar kungi holatga ko'ra respublikada 1300 nafar insonda koronavirus borligi aniqlangan. Zararlanish holatlari kundan kunga ortayapti. Shu sababli test tibbiy yordamga bo'lgan murojaatlar ko'payib bormoqda. Qayd etilishicha o'tgan yillarda sutkasiga mazkur xizmatga 3-3,5 mingta qo'ng'iroq kelib tushgan bo'lsa, pandemiya sabab hozirgi ko'rsatkich 5 mingdan oshgan. Bu esa tizimda bosim kuchayganini bildiradi. Ana shu bosimni kamaytirish maqsadida Toshkent shahar test tibbiy yordam stansiyasidagi kol markazi hududlardagi markaziy poliklinikalar bilan integratsiya qilindi. Kol markazida jami 40 nafar operator poliklinika shifokorlari bilan birgalikda ishlashmoqda. Mana bu yerda ham hozir ishlash jarayonlarini kuzatishimiz mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra bu yerda har bitta operator 220'dan 250'gacha bo'lgan qo'ng'iroqni qabul qilishadi va uzatuvchilarga, ya'ni shahar bo'yicha tuzilgan brigadaga yuborishadi. Ular esa mana shu saralangan har bitta murojaat bo'yicha yo'llarga chiqishadi. Hozirda mana bu xaritada ham har bitta yo'lga chiqqan mashinalarni, maxsus mashinalarni ko'rishimiz mumkin. Ular joyiga borib o'rganishadi, agar davolash kerak bo'lsa davolashadi, yoki bo'lmasam tez tibbiy yordamni joyida ko'rsatib qaytib kelishadi. Stansiya bosh shifokorining aytishicha, murojaatlar 3 xil turga bo'linadi. Shoshilinch, tezkor hamda kechiktirib bo'lmaydigan. Mana shulardan aynan kechiktirib bo'lmaydigan murojaatlarga ko'proq 12 nafar poliklinika xodimi javob beradi. Kechiktirib bo'lmaydigan chaqiriqlar, bular to'g'ridan to'g'ri xronik kasalliklar bilan bog'liq bo'lgan chaqiriqlarga kiradi. Bu chaqiriqlarni har bir hududdagi kelib bog'langan mutaxassislar o'zlarini har bir rayonda 8ta, 9ta, 12ta masalan poliklinika bo'ladigan bo'lsa, har bir hududdagi poliklinikalarga integratsiya qilib beradi. Integratsiya qilib berib, bu bizani avtomatlashtirilgan tizim upravleniyaga bog'langan bo'ladi. Bu har bitta uzatilgan va integratsiya qilingan bemor masalan poliklinikaga tushgandan keyin ularni alohida mobil brigadalar orqali poliklinikadagi mobil brigadalar tashkil qilingan. Shu mobil brigadalar orqali bu chaqiriqlarni bajarishadi. Ta'kidlanishicha aynan shuning hisobiga kol markazining ishi ancha yengillashgan. 2 soat ichida 103 xizmatiga jami 586 ta murojaat kelib tushgan. Shundan 17 tasini poliklinika xodimlari zimmasiga olgan. Tizimda ham hattoki ko'rishimiz mumkin. Mana poliklinikalar mana ko'rib turibmiz, mana Mirzo Ulug'bek markaziy poliklinika, Mirobod markaziy poliklinikalar deb yozilgan. Endi markaziy poliklinikalarimiz dan kelgan xodimlarimiz bu chaqiriqlarni o'zlariga qabul qilib hududiy oilaviy poliklinikalarga o'sha patronaj xizmatlariga yo'naltirilyapti hozirda. Demak, bu ham bir aholimizga qulaylik, burzuchga bo'layotgan yuklamani yengillashtirish maqsadida qilingan. Qayd etilishicha bu yerda yana bir masala bor. Gap tez yordamning tezkorlik bilan xizmat ko'rsatishiga xalal beruvchi omil haqida ketmoqda. Biz o'sha xalqimizdan, fuqarolarimizdan so'rardikki, tez tibbiy yordamning o'z ish faoliyati bor. Ya'ni tez tibbiy yordam tez tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan bemorlarga xizmat ko'rsatadi. Chaqiruvda rejali ravishda yozilgan, ya'ni shifokor tomonidan rejali ravishda yozilgan muolajalarni, antibiotik tomchilash qabul qilinadigan muolajalarni bajarish o'z tez tibbiy yordam vazifasiga kirmaydi. Shuni eslatib o'tishni xohlardim fuqarolarimizga, chunki asosiy chaqiruvlarni juda ko'pini tashkil qiladi. Umuman olganda xizmatning ishi yengillashishida, bemorlarga vaqtida tez yordam ko'rsatilishida bu ham asosiy rolni o'ynaydi.